Bugungi kunda sabzavot ekinlarini yetishtirishda dehqonlarimiz juda mineral o'g'itlardan me'yordan ortiq foydalanishni amalga oshirib kelmoqda. Bu o'z-o'zidan yerlarimizda hosildorligini yo'qolishiga sabab bo'lyapti. Xo'p, o'sha mineral o'g'itlarni, demak, biz 1 gektar kartoshka yetishtirishimiz uchun 700 kilo yoki 800 kilo granula holatdagi azotli o'g'itlarni bermasak, hosil bermaydi degan savol bizlarga berilyapti. Xo'p, o'shani bermasdan hosil olish mumkinmi? Albatta mumkin. Mahalliy o'g'itlarni o'zi yetishtirishni, ya'ni chorva mollarimiz juda ko'p miqdorda emasligi uchun biz mahalliy o'g'itlardan foydalanishimiz chegaralanib qoldi. Xo'p, mahalliy o'g'it bo'lmasa, yana qanday o'g'itlardan foydalanishimiz mumkin? Biz sedirat ekinlardan foydalanishimiz kerak. Sedirat ekinlari bu nima degani? Aynan o'sha kech tramoga bug'doy ekyapmizmi? Uni yoniga kartoshka ekishimiz kerakmi? Kartoshka ekadigan joyimizga ham o'sha sedirat ekinlarini, arpa, garoh, ko'knuxat deymiz yoki avyoz, o'shalarni ekaylik. Erta bahorda u juda katta yashil massa beradi. U yashil massani joyiga yanchigan holatda tashlab, yerni ag'daradigan bo'lsak, bo'yna 1 gektarga mahalliy go'ynan 30 tonna berishimiz kerak. 30 tonna bersak, bu kitobida aytilgan me'yor hisoblanadi deb kelyapmiz. Lekin aynan sedirat ekinlardan foydalanganimizda 1 gektarda 90 tonna mahalliy go'ng bergan hisobga o'tamiz. Shuning uchun sizlarga tavsiyamiz bugungi kunda sedirat ekinlardan ko'proq foydalanishni amalga oshirishimiz kerak.